Sportus sayti yangi O'zbekcha futbol nomli loyihaga qo'l urdi. Chempionlar ligasida o'ynaydigan jamoaga o'tdik. O'shamayapti xolasda. O'tgan yil navbahor hamma kutgan edi. 1-2, 3 ta turdami duranglar qayta etdi bo'ldi. To'g'ri, shu tani yordamchisi balki deb Temur kelib qoldi. Oldida gapirish noqulay bo'ladi. Biroz maqtovli gap bo'lishi e'tiborida. Tanqid bo'lsa ya'ni men shuna hisoblaymanki, o'zim misolchi shaxta bir gaplar gapirib yuborgan bo'lsam, uni tura turib qildi. Lekin yosh katta bo'lsa, yoshi Odil Ahmeddan 1 yosh kichkina o'zi. Lekin yosh katta. Pasportga qaraydigan bo'lsak, lekin hammaning nazdida bir Zidan bilan baravar deb o'ylaysiz. Shu O'zbekiston chempionatida to'g'risi, men ham shu darajada o'ndi bo'lganimda zerikardim-da. Ko'p aytiladi, futbolchilarning ko'zi yonmayapti, avvalgi demas deb. Rahmatli Obid Asomov bir gap bor edi. Bizning xalqimiz san'at bilan futbolni zo'r tushunadi deganda. Oldindan ha bilan yutqizadi, hozir men tayyorlab qo'yib, birinchi bo'lib qo'yaman degan niyat uje noto'g'ri niyatdi. Bu urush dedi. Boshi davlat bilan urush boshlansa 90 daqiqalik. Da, urush boshlansa qanaqa bo'ladi? Hammasi davlatimiz uchun chiqib harakat qiladi. O'rtachami farqi yo'q, chiqib turib futbolni gapirish o'zi menga erish tuyuladi. Men o'zimni bo'lsa juda ko'p tanqid qilganmiz. Sharhlarda, boshqalarda futbol ichida yurgan odamlar ko'p yaxshi ham ko'rmaydi. Ammo bir qizg'anadi-yu odam boshqa sohani oldida, "Ya to'xta, o'zi nechinchi o'rinda Osiyoda?" Mesela 5. o'rinda yuradi, 4 talarga kira olmaydi, lekin qaysi sohada? Men bir ikkita san'atkorlarga ham aytganman, 10 talarga kirasizlar, 10 talarga kirasizlar, o'zi deyapman. Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va millionlar o'yini ashaddiy muxlislari. Sportsuz sayti yangi O'zbekcha futbol nomli loyihaga qo'l urdi va biz bunda asosan o'zbek futboli va legionerlarimiz masalasiga to'xtalib o'tamiz. Ko'rsatuvimizda ekspert sifatida futbol sharhlovchisi Xayrulla Hamidov ishtirok etadi va loyihamizning ilk mehmoni O'zbekiston terma jamoasi sobiq futbolchisi va ayni damda yoshlar terma jamoasi murabbiyi Temur Kapadze va hamkasbim Yahyoxo'ja Ulug'xo'jayev bilan birgalikda bugungi mavzularni muhokama qilamiz. Assalomu alaykum. Dastlab yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rayotgan, jiddiy tarzda tayyorgarlik ko'rayotgan Neftchi va Turon jamoalariga to'xtalib o'tamiz. Siz vodiy klublariga aniq nima deydi? E'tiborsizmasiz, o'shalarda o'ynagansiz, befarqmasiz. Turon yangi mavsumga tayyorlanyapti. Superliga masalasini hal qilgandan keyin tarkibni bir qancha tajribali futbolchilar bilan kuchaytirib oldi. Muzaffar Muzaffarov, Jahongir Mehmonov ular Superligada nimadir qila oladimi? Ya'ni jiddiy o'rinlar uchun kurasha oladimi Turon? Endi avvalambor menimcha endi jiddiy o'rinlarga kurash hozir vazifasi turmasa ham kerak Turonda. Chunki 1-yil baribir Pro Liga bilan Oliy Ligani farqi baribir bor, chunki Oliy Ligada baribir kuchli komandalar ko'p. O'shaning uchun to'g'ri, hozir endi seleksiya bo'lyapti, yangi o'yinchilar qo'shilyapti. Kuchayapti endi qanchalik kucha oladi yoki o'sha yerdagi projedagi o'yinchilar baribir kastak bo'lib ular qoladi baribir o'shalar qanchalik o'zini Oliy Ligada his qiladi o'sha narigi jamoalarga qarshilik qanday ko'rsata oladi o'ylaymanki balkim sovrinli o'rinlar bo'lmasa ham harakat qilishadi yaxshi o'yin ko'rsatib o'sha Oliy Ligada qolish uchun har tarafdan harakat qilishadi. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Murabbiy shtabi ham bilamiz, Murod aka Ismoilov shtabda bor va u Oliy Ligada anchadan beri ishlagan va o'ylaymanki, u o'sha nima kerakligini, o'sha mashg'ulot bo'lsin, taktik tarafdan bo'lsin, har tarafdan jamoani kuchli qilib Oliy Ligada o'z o'rnini topa oladi. Xayrulla aka, jamoani bosh murabbiyi ham anchagina yosh, u o'zbek Nagelsmann bo'la oladimi? Endi hozirgi kunda shunaqaki holat biror bir yosh murabbiy chiqib qolsa, hatto natija qayd etmasa ham Nagelsmann deb turiladi-da. Bir umid qilib, baribir yosh murabbiy chiqishi yaxshi-da, futbol uchun yaxshi deb o'ylayman. Qarashlar yangicha bo'ladi. Juda ko'p murabbiylarimiz tajribali gap-so'z bo'lishi mumkin emas, lekin o'zbek futbolida Temur yaxshiroq biladi. Uslublar kamroq-da, masalan, jahon futboli bilan taqqoslaydigan bo'lsak, taklif etiladigan o'yin modellari juda ham kam. Deb hisoblayman. Deyarli bir xilroq o'ynashadi. O'zi liboslar ham bir xil-ku. Masalan, ko'k, oq bilan o'ynasa, juda ko'p o'yinlar sharhlaganimizda e'tibor berganman. Mehmon libos hamda uy liboslari ham bir-biriga o'xshaydi-da. Masalan, hattoki liboslarda dunyoni istalgan katta chempionatlarga qaraydigan bo'lsak,
o'ziga singib ketgan bu. Paxtakorda bor, Lokomotivda bor. Lekin ranglar bir-biriga yaqin. Xuddi shuningdek, uslublar ham yaqinligi uchun umid qilamiz, lekin bu Temur gapiga qo'shilaman. Juda qiyin bo'ladi, butunlay boshqa daraja. Keyin yosh mutaxassis o'laroq Pro Ligada men Turon o'yinlarini sharhladim-da, bilaman. Turon misol uchun murabbiyni taktik o'yinlarini hosili sifatida emas, haddan tashqari hali uyushqoqlik, mehnatni evaziga chiqdi. Chunki 4-tami 5-ta tur oldin ham da'vogar emas edi. Oxirida voqealar rivojlanib ketdi. Hozir APL shunday bo'layapti-ku, bu jamoani mag'lubiyatidan bu jamoa foydalanyapti. Birinchi Turon oxirida o'sha Neftchini 3-ta o'yinda natijalarini yomon tomonga og'dirgani hisobiga bo'ldi. Keyin yigitlarda shash paydo bo'ldi. To'g'ri, ba'zi tajribali futbolchilar bor, yana qaytgan futbolchilar bor, lekin oliy ligada gap faqat futbolchilarda emas-da, murabbiyda. Men Turondan ko'p narsa kutyapman, chunki xususiy klub. Xususiy klub juda ko'p narsalardan bosimdan qutulgan bo'ladi. Hisoboti kamroq bo'ladi. O'zi taklif etadigan futbol bo'ladi. Masalan, hakamlar bilan yoki PFL bilan umuman boshqacha gaplashadi. Hisob-kitoblash boshqacha bo'ladi. Shunday paytda murabbiy, masalan, yangi darajaga ko'tarilganda o'zini qanday tutadi, bu juda ham muhim. Va tabiiyki, birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi turda qaytadigan natijalarga bog'liq deb o'ylayman. Chunki boshlab olish qiyinroq. Bizda boshlab olish muhimda. Masalan, chet elda ko'ramiz, boshlab Manchester United yaxshi boshlamadi, lekin birinchi o'rinda ketyapti-da. Keyinchalik to'g'rilab olishi mumkin. Bizda boshida boshlash kerak. Haqiqiy maqsadlar bo'lsa, masalan, o'tgan yil navbahor hamma kutgan edi. Birinchi, ikki, uchta turdami duranglar qaytdi, bo'ldi. Bizda boshlab olish muhimda ketdi-da. Shunaqa bo'lmasa, Turon bir o'sha mehnati bilan natija qayd etishni boshlasa, qiyinda keyin bitta jamoani har xil tomondan ming tajribali futbolchini olib kelsa ham yig'ib olishga qancha vaqt ketadi, to'g'rimi? Hozir o'yinchi ham topish, hammasi kontrakti bor, yaxshi o'yinchilar, hammasi kontrakti bor. Aytsak-ki, hozir top o'rindagi Turon finans tarafdan katta pullar, mablag'lar unaqa yo'q, deylik, to'g'ri harakat qilishyapti, chasni klub har taraflama, lekin hozirgacha kimdir kuchli legioner deylik, kuchli futbolchi olganini eshitmadim. Asosan bir mavsumli futbolchi. Asosan o'rta miyon yoki o'ziga o'z jamoadagi o'yinchilarga ishongan holda ishtirok qilmoqchi. Xayrulla akam aytgandek, aytyapsiz qanaqa vazifa qo'yadi. Menimcha boshlangandan keyin vazifasini o'zi kelib chiqaveradi. Qaysi o'rinda bo'lgan. Balkim YouTube rostdan ham qarasa, qanaqadir vazifa qo'yishi mumkin. Oldindan hozir menimcha o'rinli o'rin bo'lamiz degan menimcha unaqa niyatdan qilishmaydi. Uni balkim niyat bordir, zadachi qo'yishmagan menimcha jamoani oldin. Kirib ketishgandan keyin albatta qanaqa o'yinlar bo'ladi. Balkim 4-ta 5-ta tur podrad yutishi mumkin. Ishonch paydo bo'ladi yoki aksi bo'lishi mumkin. O'shanga qarab menimcha birinchi yil oliy ligani o'rganib chiqadi. Hozir o'zlari ham bilmaydi. Ko'p ham bilmaydi. Albatta yaxshi niyat qiladi. Katta rejalar qo'yadi. Chunki har yili bitta ligani almashtirgan jamoa-ku. Yutgan, chempion bo'lgan, keyingi ligani yutgan, Pro ligani yutdi. Ammo endi oxirgi etapga keldi-da. Bu yerda ikkinchi, uchinchi jamoalar ham chempion bo'lishi qiyin. Holat kelganmiz. Yaxshi aka bu masalada. Xayrulla akam juda ham to'g'ri aytdilar. Bir yodingizda bo'lsa, Uzdonju degan jamoa chiqdi Oliy Ligaga, o'sha aytganlardek boshida yutqizishni boshladi. Bu oxirigacha o'ziga kela olmay qoldi-da. Darhaqiqat, agar Turon hech bo'lmasa elitada qolishni xohlasa, mavsum boshidagi ochkolarni qo'ldan chiqarib yubormasligi shart. Shu o'rinda Nagelsman haqida gap bo'ldi. Yosh murabbiy haqiqatan ham o'zbek futboliga rang-barangli olib kirishi kerakdi. Hatto liboslardan tortib o'yin uslubigacha, o'sha hujumdan himoyalanish uslubigacha deyarli bir xildi bizda O'zbekiston chempionatida. O'sha ayrim o'yinlar birinchi golgacha bo'ladi. O'sha birinchi goldan keyin umuman vaziyat shu bir xil ssenariy ostida o'tadi. Umid qilamiz, Turon O'zbekiston chempionatidagi izyuminka bo'ladi o'zgacha uslubda. Muhtasham o'tmishga ega Neftchi yana qaytyapti. Unga Ilhom Mo'minjonov bosh murabbiy etib tayinlandi. Mo'minjonov Neftchini Super Ligaga olib chiqa oladimi yoki shu oxiri nollar ko'pli summa kerakmi unga? Endi bilgimcha albatta birinchi navbatda
yangi hokim bo'lgani hammamiz bilamiz, futbolga qanchalik e'tibor qaratayotgani, Namanganni ham ishlatayotgani. Albatta buni o'ylaymanki, bu hokim o'z vazifasini balkim o'sha Ilhom Mujanov murabbiyga olib kelgani va albatta oldiga vazifa qo'yib, mablag' tarafdan ham menimcha qiyinchilik bo'lmaydi, chunki hozir transferlar ko'rayotgan bo'lsak, deyarli 5-6 ta balki undan ko'p ham olilgani futbolchilari hozir Pro Liga o'sha nechta jamoasiga qo'shilgan. Serbiyadan ham legionerlar. Legioner ham bor menimcha. Endi albatta vaqt ko'rsatadi, lekin vazifasi menimcha chiqishga eng birinchi odaylardan bittasi deb o'ylayman. Chunki hozir Pro Liga ham juda qiziq bo'ladi. Hatto Buxoro ham, Samarqand ham ko'rib turibmiz. Tushib bo'ldi, tashadigan narsa yo'q. Yana ham harakat qilishyapti, yana murabbiylar o'zgardi, yana transferlar bo'lyapti. Mana shu Samarqand qatta yana legioner olib kelishdi deyshyapti. Pro Ligamizda ham legionerlar paydo bo'lyapti. Bu albatta Pro Liga ham kuchayotgani va raqobat kuchayapti. Hatto hali nechiga ham unaqa to'g'ri o'yinchilarda, kuchli o'yinchilarda yaxshi murabbiy keldi, lekin raqobat bo'ladi va hali oldindan qiyin nechi bo'ldi, oliygada bo'ladi degan narsa yo'q. Xayrli aka. Endi Ilhom Mo'minjonov, misol uchun, ma'lum shaxs. Ya'ni u nima qilishi mumkinligini taxmin qilsa bo'ladi. O'zbek Nagelsmandan farqli ravishda. Chunki unda mavhumlik bor va hozir Temur Bejizga uni otalarini ismini aytmadi. Ya'ni asosiy ishni qiladigan inson endi Oliy Ligada, Super Ligada, tabiiyki Super Ligani ko'rgan odam bo'ladi. Baribir yoshlarni qarashi muhim, uslub boshqa jihatdan, hozirgi texnologiya, men eshitganman, ertalab kechgacha uslublar bo'yicha o'tirishini turondi. Lekin amalga ko'chirish qiyinda hozirgi kunda. Neftchi albatta kurashadi va neftchini vazifasi Oliy Ligadan boshqa bo'lmasligi kerak. Sababi birinchidan o'sha rahbariyat, rahbariyat o'zgardi va futbolga qiziqadi. Ayniqsa neftchini chiqishini istayotgan rahbariyat va Ilhom Mo'minjonov kelgandan ham bilsa bo'ladiki, u motivator. Masalan, Ilhom Mo'minjonov ba'zi voqealar bo'ldi endi oralig'ida. O'sha voqealarda ham men e'tibor berganman, o'sha qatnashganman, o'sha yig'ilishlarda. Masalan, u odam haqida masalan negativ gapirayotgan futbolchilar ham motivatorligini, yaxshi murabbiyligini e'tirof etishgan. Ya'ni bo'ladi-yu, teskari gapirib turganda, uni qanaqa murabbiy deb bilasiz, zo'r murabbiy. Ya'ni o'yinni tanaffus paytida ham, o'yin paytida ham o'zgartira oladi degan. Ya'ni futbolchilarni jon berib o'ynashga majbur qila oladigan mutaxassis hisoblanadi. Demak, mana shu fe'lidan kelib chiqadigan bo'lsak, Neftchiga shunaqa murabbiy kerak deb o'ylayman. Neftchini ananasi men o'sha Sarkisyan davridan beri esimda qolib ketgan bir alohida bir tiki-taka uslublar bo'lmagan, o'sha tajovuzkorligini hisobiga chempionlikni qo'lga kiritgan kuchli futbolchilarni olardi va ular bir alohida bir uslub bilan esimda qolmagandi. Masalan, Paxtakorda bo'lardi yoki MHSga aniq bir uslubga ega jamoa edi. Ularni shunaqalik sistema jamoasi deydi. Sistema jamoasi o'laroq. Chunki murabbiylar o'zgarardi, hatto Galandis kelardi, u kelardi, qanaqadir uslublar o'zgarardi. Lekin Yuri Vazgenshda bitta uslubda futbol uchun prosedurda har doim ne надо придумывать, bir narsa yangilik. Sodda futbol bilan to'g'ri aytganda motivatsiya katta narsa rol o'ynaydi. Menga bitta narsa qiziq bo'yapti, hozir Temur fikri qiziq, sababi murabbiylik juda ham qiziqadi. Hozirgi kunda zamonaviy murabbiylar sizlarni Nagelsmannga e'tibor berdinglar, yana boshqa mayli Mo'minjonovga munosabat bildiryapmiz. Mashalda ham hozir Marinangi murabbiylar kerak. Men Oqtepa'ning o'yinini ko'p sharhladim-da. To'g'risi, mana shu Oqtepa'ning o'yini o'sha Pro Ligadagi hamma jamoaning o'yinidan ko'proq yoqdi. Faqat endi futbolchilar u vazifani bajara olishmadi. Juda qiyin edi. Men o'sha ispan mutaxassisiga qanaqa baho beradi, Temur qiziqtiryapti meni. Pastga tushib turib, haligi to'p Pro Ligada bilasiz-ku. Eski futbolga o'xshab turib, darvozabon to'pni markazga uzatib berdi. Mayda pas bilan umuman borish yo'qdi. Maydon kattaligi ham qilayotgandek tuyuldi. Chunki daraja bari pastroqdi Super Ligadan farqi. Masalan, Paxtakor pastda butunlay boshqacha o'ynayapti. Lokomotiv Temurni bilamiz uslubida. Iloji bo'lsa darvozabon umuman markazgacha to'pni tepmasligi kerak.
Yani topunu yokotmaslik falsafası bilan o'ynayapti da jahon futbol. Bitta shu Oqtepada ko'rindi, ispan baqiradi, kimdir tarjima qiladi, o'ynama dedi. 2-0-3 yutqizyapti Istiqlolga. Shahratlanma. Nima bo'lsa ham futbol tarafdori bo'lyapti, lekin u yerdagi futbolchilar natijani hisobiga, shu oldinga tepamiz, bebegi nima qilib bo'lsa ham urib olish kerak deyapti. Oxiri chiqisha olmadimi yoki misolchi anaqa maza qildi. Tajribali futbolchi bor edi o'zi terma jamoamiz Timur. Timur Hakimov. Timur Hakimov. Chunki intellekt bordi, baribir intellekt bo'lmaydigan narsa shunaqa bir narsalar qilish, bir ikkita qilishdi, lekin butun 90 daqiqaga tortmayapti futbolchilar. Menga shular yoqqanda hozir Mashalda ana shu murabbiy, keyin yana boshqalar ham borishgan. Shularga nima deysiz? Rivojlanishi o'zgardi. Endi birinchidan siz Oqtepani undan oldin, u kelishdan oldin o'yinlarini hech ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Ko'rmagandirsiz. Keyin o'zi boshlandi. Oqtepa o'zi nolni boshladi. Pas orqali o'ynashdi. Abramovga taqqoslab, chunki ko'p o'rtoqli uchrashuvni ham guvoh bo'ldi. Sezon tayyorgarlik bo'lib borayotganda ayniqsa Alisher O'shdi Shog'ulomov murabbiy edi. U ham shuni talabdor edi. Bekorga Ispaniyani olib kelmadi. Shu o'shanga da, o'shani futboliga va yana ham kuchliroq, chunki to'g'ri tajriba kerak, yosh hali Alisher Shog'ulomov va shunga yordamchi qilib uni oqtarishdi, topishdi, bilmadim qanaqa qatdan kim tavsiya qildi. Kelib u ham shu tarafdan albatta o'sha kamchiliklarni yo'qqa chiqarib, yana dopolnitsini balkim to'g'rilab harakat qilishdi. Prinsipi ularda shu nafaqat bu ispan bilan klubda o'zi ideologiyasi demoqchiman, shunaqa edi, shu yoqtirishadi. Pas orqali zamonaviy to'g'ri aytganingizdek, balkim ispanlar, balkim qattiq jismoniy tarafdan yetarli bo'lmadi, chunki ko'p yutqizishdi. Ayniqsa birinchi davra yaxshi ketdi, ikkinchi davra ko'p mag'lubiyatlar bo'ldi. Keyin Mashalga keladigan bo'lsak, Mashalga hozir men bilgimcha, endi eshitgimcha bilmadim, men ichidan bilmayman. Strategiya shunaqaki, endi intervyularda ham ko'ryapmiz, jamoani o'sha yaxshi o'ynatib, o'sha o'yinchilarni chet elga sotish degan o'yda, shuna qilishmoqchi, chunki akademiyasi bor. Ko'p iste'dodli yoshlarni yig'yapti ham, shunaqa ham eshitganman. Va albatta bunaqa mutaxassis olib kelib, qanaqadir o'sha yoshlar ustidan yana ham kuchliroq bo'lish uchun imkoniyatni yaratib berishyapti. Endi vaqt ko'rsatadi, qaraymiz qanaqa natija bo'ladi. Uchun yaxshi. Lekin da, lekin to'g'ri aytdingiz. Ispanlar, Portugal, hozir Portugaliya Lokomotiv keldi. Endi bunda gaplashib turamiz. U ham kelib, menga yoqyapti, shu sizlar pas orqali o'ynayapsizlar. O'sha o'yinlarni ko'rib ham chiqdi boshi ham. Biz yoqtiramiz dedi. Bizga kerak emas tepish boshi, pas orqali. Bular eskidan Portugaliya ham, Ispaniya ham pas orqali individual o'shunaqa texnikada futbolni namoyish qilishgan, bular ham kelib shuni ulardan talab qilyapti. O'zi Portugaliyada murabbiylar davri Mourinho Portugaliyaliku, yana kim? Vilas Boas. Vilas Boas, aynan ular emas. Bugun kuni Wolverhamptonning ustozi. Ularda o'zi murabbiylarda boshqacharoq qarash, ya'ni Argentinaga o'xshab ketadi, asosan o'sha havodan himoyaga e'tibor berib, Mourinho uslub ko'proq yoyilgan, lekin yoshlarda o'zgaryapti degan gaplarni eshitdim. Ya'ni murabbiylar, chunki futboli bunaqa bo'lib tursa-da, murabbiylar bunaqa qarab tursa, baribir o'rtada bog'lanish qiyin bo'ladi-da. Kelin, hozir vodiyda gaplashdik, voqaga o'tdik. Kuchsizlanayotgan, balki sho'ng'ishni amalga oshirayotgan paxtakor haqida ham ozgina gaplashsak, Peter Hustraning tayinlovi qanchalik to'g'ri bo'ldi. Sho'ng'ishga desanglar, men qaysi ya'ni Pro Liga haqida gaplashdim. Yo'q, futbolchilar ketishdi. Chempionlar Ligasi o'ynaydigan jamoaga o'tdik. Sho'ng'ayapti xolosda. Endi Peter begona emas, Shota bilan deyarli birga kelib, birga ishlagan, o'sha 3 yil bo'lgan bo'lsa, balkim ko'proq, balkim kamroq, o'sha jamoaning ichida bo'lgan hamma o'yinchilarni strukturasini har taraflama biladi va menimcha endi albatta balkim Shota ham tavsiya qilgan, ketayotganini bilmadim, endi bosh jamoa olmasa kerak, chunki brigadasi bilgandek faqat Peter bas, qolganlari ham chetda qoladigan bo'lyapti. Bilmadim qoladimi, chetdami ular, shunaqa eshitdim. Va o'yinchilarda endi albatta hamma narsa balkim biz endi eshitganimizcha finansi balkim oldinda balkim bo'lmasi mumkin. Keyin ko'p futbolchilarga chetdan qiziqish bor edi. Bu
oldidan ham bordi. Shota payt shota qo'yib yormasdi va hozir shunaqa bo'ldi, shota ketdi va imkoniyat balki imkoniyatmi yoki qanaqadir yoshlarga e'tibor qaratmoqchimi? Shu kattaroq, katta ham deyalmayman, o'sha o'zini anchadan beri chet elda o'zini ko'rsataman yoki o'shda o'ynab kelaman degan bolalarda albatta imkoniyat berishdi, ketishdi. Lekin qolgani deyarli baribir kastak bar bo'lishdi va o'zini akazi dubldan bo'lsin, o'zi sostav ikkinchi tarkib ham qo'shildi. O'shaning uchun menim uchun unaqa katta kuchsizlandi degan narsa yo'q. Menimcha Paxtagor o'sha Paxtagor, to'g'ri liderlar ketdi, lekin ularni o'rniga yosh o'sha unga o'xshagan tajribali tajriba bo'lmasa ham mahorat tarafdan kuchli futbolchilar bor. Endi qolgani murabbiyga. Hatto Peter qanchalik ularni o'ynata oladi, qanchalik motivatsiya ham ko'tara olmaydi, balki o'sha yerda motivatsiyani yaxshi berardi. Hozir motivatsiya tarafdan ham o'sha o'yinchilarni yana ham yorqinroq o'ynashiga sabab bo'lish uchun qaraymiz vaqt ko'rsatadi. Lekin asosiy ikki vingeri deyarli Hamdanov ketdi, Masharipov ham deyarli aniq ketishi, ularni o'rnini yoshlar bilan to'ldirib, Osiyo Chempionlar Ligasidagi natijani pasaytirib yubormaydi. Endi birdaniga ular darajasidagi futbolchi chiqib qolishi qiyin. Iloji yo'q narsa ya. Hozir Trent bilan Robertsonni olib tashlasa Liverpulda qanoti uzilib qoladi, Paxtakorda ham. Paxtakor unaqa kuch sizlanmadi O'zbekiston chempionatiga nisbatan oladigan bo'lsa, lekin Lokomotivda o'sha yig'ilgan futbolchilardan kelib chiqadigan bo'lsak, bir o'rtaliqda uchrashyapti. Hali uchrashmadi-yu, lekin chempionatdagi o'sha g'oliblik uchun kurash yaxshi ketsa kerak. Boshidan yaxshi ketsa kerak. O'tgan yilgiga o'xshab turib, Paxtakor gigi bo'lmadi. Bu xuddi Italiya chempionati Juventusni zaiflashishiga o'xshaydi. Zo'rga o'xshayapti aslida, lekin aslida Juventusni zaiflashishiga bo'ldi. Yangi murabbiy keldi, u ham yosh, hali futbolchilarni joylashtirish kerak, 3-4 ta futbolchi olib keldi, ular o'yin quradigan futbolchilar, sistema futbol juda ham bir yil kifoya qilmaydi, bu tomonda tajribali Conte turdi. Mana shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin bizda keyingi yil, lekin shu ham bo'lmasa Paxtakor xotirjam yana birinchi o'rinda ketib chempionlikni oldindan hal qilsa bilmadim endi. Boshqa jamoalar aybdor bo'ladi, mana shuncha ketgandan keyin ham Paxtakor, lekin Chempionlar Ligasida Chempionlar Ligasida o'zi o'tgan yilgi natijasi hali qanaqa natijaligini bilmaymiz. O'zi koronavirus davrida nima bo'ldi, nima qildi? Germaniya jamoalari zo'r o'ynab tashladi, to'g'rimi? Fransiyalar chiqdi. Jahonda bo'lib yotdi, haligacha davom etyapti-da. Shuning uchun Paxtakorning natijasini patologam demasligimiz kerak menimcha o'tgan yilgi, chunki bitta joyda bo'ldi. Boshqacharoq turnir bo'ldi. Hozir esa guruh bahslarini o'zi bitta joyda bo'lishi mumkin-da. Yana hali davom etyapti. Osiyo ayniqsa qiynalyapti. Yevropaga qaraganda Yevropa kichkinaroq, Osiyoda bu yoqda arablar bor, bu yoqda Xitoy, Yaponiya bor, bu yoqda Sharq. Osiyo ham bir olamda, katta olam. Alohida olsa bitta federatsiya bo'lish kerak deb o'ylayman-da. Shu holatda ularni o'ynatish ham qiyin. Shu bois menimcha Paxtakor qaytanga mana shu vaziyatdan foydalanib chiqib ketishi mumkin. O'sha vingerlari bo'lmasa ham, ya'ni o'rniga o'ynayotgan futbolchilar ham bor, O'zbekiston terma jamoasiga jalb etilayotgan futbolchilar. Hozir aytgandek, ikkinchi tarkibi ham kuchli. Masharif o'rniga kim? Hojimat Erkinov bor. Hojimat Erkinov ko'proq yorqin taassurot qoldirdi. Bollari bor. Bor, menimcha, yo'qdi, yomon futbolchilar yo'q. Hozir endi bilmadim siz. Anaqada sentralizatsiyada himoyada ozgina anaqa bor edi, lekin Kremets qoladigan bo'ldi. Anzur bor, menimcha tajribali futbolchilar baribir bor va o'sha yoshlar bilan jamoa baribir raqobatdor chempionatimizga to'g'ri, lekin o'sha liga chempionatida aytganingizdek bu vaqt ko'rsatadi. O'ylaymanki guruhdan chiqish kerak, keyin o'yinni kuchayib borib natijani qo'lga kiritadi kerak. Yaxshi bo'lmasdi. Temur aka juda ham pozitiv yondashdi-da. Lekin baribir Arveladzeni ketgani ham ta'sir ko'rsatsa kerak. Chunki o'sha o'zingiz ham aytdingiz, motivator deb, mana intervyularda ham o'zini erkin tutib, mana masalan o'zimiz oxirgi marta Qo'qonga o'yin yoritgani borganimizda o'yinni boshi juda qiyin bo'ldi-da. Keyin Masharipov chiqib ketdi o'yinni, bitta o'zi. O'sha pas gollarni qildi, chiqib ketayotganda
o'zi futbolchini kuzatib qo'yadik, yugurib chiqib, peshanasidan o'pib, boshidan salab, xuddi o'zini o'g'limni qilgandek. Deyarli ko'tarib olib kirib ketdi ichkariga, ya'ni muxlislar baqirib tashlashdi, chunki Masharipovga ko'p foul ishlatildi, Masharipov sentrda bo'ldi, e'tibor markazida. Shuni sezdi-da, hakam shunday chalishi bilan yugurib chiqib, shunday olib, olib kirib ketdi ichkariga, shu ani chiqayotganda har birta bolasini avtobusga ismini aytib chiqarib-chiqarib Babur bu narsalarni xuyustira o'rnini to'ldirish qiyin bo'lsa kerak. Ya, men qo'shilaman bu narsa, bekorga aytmadim. Shota baribir kak lichni sifatida bolalariga bolalar bilan rostdan ham yaxshi. Bu yaxshi narsa-da, kollektiv bolalar unga ishonardi va o'sha aytganingizdek o'zini tutishi ularga o'sha yaqin olib kerak paytda endi ichidagi ja yaqindan bilmaymiz, uni daje mana shuni ko'rishsam juda ko'p narsani bildiradi. Bolaların tarafını alış, her tarafını alış, ruka usta aldı bu usun, presiyası, başası, tatlı, her dönem bolaların tarafını alıp. Bolaların satvesini unga karşı 100%'li samanda çıbını maydanı hareket kılardı. Koramız Peter Kançalı bu narsanı dağladı. Elbette futbolçular, biz endi bilmemiz ağzı, Peter'ge kanaka atnaşeni bo'lgan o'sha payt. To'g'ri shu tani yordamchisi balki deb yurishgan bo'lishi mumkin. Hozir endi u katta bo'ldi. Men to'g'risini ichidagi muhitni bilmaymiz. Biz hozir biz taxmin qilyapmiz. Vaqt ko'rsatadi bu narsaga qanchalik rostdan Peterga ham shuna hurmat bormi yoki o'sha narsa balki undan ham bordir. Uni vaqt ko'rsatadi. Mana shu Shota Veladze ketdi degan gaplar chiqqan paytda endi ichimda o'tgan gap Paxtakorga mablag' kelishi to'xtarkan deb o'yladim. Chunki u faqatgina murabbiy emas edi, menejer ham edi. Juda ko'p narsalar aynan shu Tarveladzega bog'liqligidan endi hamma biladi-ku. Lekin odatda murabbiylar ketsa, o'zini jamoasi bilan ketadi, shtabi bilan ketadi. Lekin shtab ketmadi. O'zi ketdi, yana aka-ukalar ketgandir, yana bir ikkita odamlar ketgan, mana juda xabarim yo'q. Lekin asosiy orqa fonda ishlagan insonni qolganligi demak hali yo'q joyda. Mayli ozgina tejamkorlik bilan yondashilsa ham paxtakor boshqalardan bir bosh baland bo'lib tursa kerak degan fikr qoldi. Agar u ham ketganda keyin o'yladim. Demak shu tarvilatsiya o'zi yakka holda ham o'yin qura oladigan mutaxassis ekan. Chunki shu paytgacha yechim ola olmasdim. Arvilazni yoshligimizda ko'rganmiz. Futbol sifatida shu ham bordi. Hustra hech kim emas misol uchun. O'tmishda kim? Nima bo'lgan? Qanaqa futbolchi bo'lgan bilmaymiz. Endi Arvilazni sobiq ittifoq maktabidan chiqqan eng yorqin futbolchi ham misol Qosimov edi bir mamlakatda. Shunaqa futbolchi bo'lgan, bunaqa futbolchi o'zi futbolchilik faoliyati davomida shaxsga aylanib qoladi, motivatorligi bo'ladi, katta murabbiylarni ko'radi birinchidan. Shuni odatda davom etib ketishi mumkin. Hali zo'r murabbiy bo'lmasa ham, shuni hisobiga ham yurishi mumkin va yordamchi yaxshi mutaxassislarni qo'yib, menejer bo'lib ham yurishi mumkin. Lekin qoldirdi-da. Asosiy shaxsni qoldirgandan kelib chiqdimki, demak o'zi yakka holda ham, ya'ni o'ziga o'zi kurash taklif qilyapti deb o'yladim. Hurmat qildim mana shu qarordan keyin. Agar Kuper ham jamoasi bilan ketdi. Ko'rganman qanaqa ishlaganini. Asosan orqadagi yigitlar misol uchun yosh bo'lganligi uchun yangicha qarashlar bilan kompyuter Kuper yosh katta odam-ku. Bu narsalardan uzoqlashib ketganligi ma'lum edi o'sha chet eldan ko'rganim. Bu o'ziga o'zi yangi bir kurash taklif qildi deb o'ylaymanda. Qayerga ketsa ham boshqa jamoa tuzadi, boshqa shtab tuzadi va o'zini jiddiy qarashlari borligini isbotlamoqchi. O'zbekiston chempionatida to'g'risi mana shu Shodarovlarning o'rinda bo'lganimda zerikardim-da. Bu erishadigan narsa barchasiga. Undan keyin O'zbekiston terma jamoasi bo'lsa, to'g'rilar yutgan bir jamoa yutib qo'yadi, bir amallab to'g'rilar yutadi. Keyingi haftada o'sha jamoaning to'rtta futbolchisi bu tomonda bo'ladi. Yana shunaqa bo'lish xavfi bor edi kecha. Bunaqada odam birinchidan murabbiylik salohiyati ham yo'qolib ketadi-da. Bu 3 yil 4 yil davom etsa menimcha oson ketaveradi-da. Turkiya chempionatida ishlamoqchi ekan, hali noma'lum. Hali eshitmadim. Yo'q, hali rasman tasdiqlanmadi, lekin murabbiy shtabini qoldirgan bo'lsa yoki paka ishlamay turadi yoki rostdan ham yangi shtab qidiryapti, balkim yoshroq shtab qidirayotgandir, balkim vaqt ko'rsatadi. Demak, baribir o'zining qarashlari borligini, men ko'proq endi Paxtakor
İçkarısından bazılarından işte. Yustura kalır da beşlerden de. Yani o zaman odatı şuna kabul edildi ki. Yani başta mı? Cemal Gola. Artet de şuna kabul edildi. Pep Guardiola ya. Hem futbolcuyla etraf etiverdi onu. Hmm. Şu saniyelerini, join almıştır genelini başka. Şuna kadar adamdaki tasavvur uygun geldi. Ve hazır kudu şunu da böyle yaptı. Şimdi bu doğru. Bayağı Temur bir de muhim detaylı itibar verdi. Aldın onca kanak karışken, keyin kandı karışken. Şu cüdayam kızık canı yandı. Aldım, beraber hürmetten cahaya koyduğum polisi gerek. Yardımcı böyle ben soğuğa bu mıydı? Ona kadar mı var? Çetil mutakassı oylara tartıbını koyardı. Şu tarvilatçı kelmeyen küller hem köp bölgen bu işim mümkün. Aslında beraber şu başkarı bir gün. Çepiyonlar Ligi istedim. Koronavirüs bölgende. Şu kıldı ki. Kartini özgermedim. Ben oyunda bir alakada bir narsa görmedim. Kararlarda hatta ki yenge murabbi size misal için yardımcı bölüp durgenin izde baş murabbi bölmegende. Nimalardir qilib keladi odam, to'g'rimi? Ayta olmagan, gapirmagan, gaplarini hech narsa qilmagandan keyin chiqib, o'zi hustra qilib yurgan ekan bu. Yo'q, balkim etgan, balkim yo'q, buni qilmaymiz degan narsalar ham bo'lgan. Balkim yordamchisi etishi mumkin, bu deyshanda xabar. Baribir lavni murabbiy, u bosh murabbiy, u bosh murabbiy, chunki uni qarori oxirgi qaror bo'ladi. Bu baribir trenerlik ishdan unga yordamchilar qanchalik bu yaxshi narsa shu yordamchin senga qanaqadir mana shu vaziyatni aniq qilganimiz yaxshi bas degan narsa bu ham yaxshi narsa-da aniq qop-qop degan undan yordamchi kerak yo'q chunki hamma narsani ko'rmashi mumkin qattadir bu vaziyatni boshchi o'tkazib olish bu hamma qanchalik fikr bo'lsa keyin bitta yaxshi to'g'ri fikrga kelib qilinadi o'shanda kuchli bo'ladi lekin undan chiqdimi mandan chiqdimi u farqi yo'q to'g'ri oxirgi qaror bosh murabbiyda bo'ladi lekin bunaqa yordamchilar bo'lsa qattadir ko'rib balkim tajribasidan kelib yoki futbol tushunchali tushunayotgan o'shanga murabbiy shtabi ham qanchalik kuchli bo'lsa har tarafni fikrdosh o'sha sistema bo'yicha har tarafni jamoani kuchaytirsa bo'ladi biz Temur akani o'zi bejizga taklif etmadik asosan terma jamoa mavzusiga ham to'xtalib o'tamiz siz avval terma jamoada o'ynagansiz hozir murabbiylar shtabida borsiz jamoaning ichki muhiti qanday ya'ni ko'p aytiladi futbolchilarning ko'zi yonmayapti avvalgidek emas deb endi menimcha bunaqa narsa yo'q menimcha har bir futbolchi milliy terma jamoaga kelsa to'g'ri balkim o'rtoqlik uchrashuvlar bo'lishi mumkin har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin spokoyno kelish mumkin lekin har bir futbolchi kelayotgan futbolchi terma jamoada baribir mas'uliyatni sezadi qayerga kelyapti, nima uchun kelyapti, bu qanaqa jamoaligini bilib turishadi va bu narsani ayta olmayman, shu chiqib ko'zi yonmayapti yoki xohlamayotgan narsa yo'q. To'g'ri, ko'p narsa faqat futbolchilarga bog'liq narsa yo'q. Futbolchilardan katta narsa bog'liq, o'sha birinchidan ruhiyat tarafdan, o'sha nastroy deyli, psixologiya deyli, o'zini maydonga chiqib birinchidan maydondan oldin tayyorlash har taraflama. To'g'ri, mashg'ulotda biz faqat mashg'ulotda ko'ramiz. Qolgan paytda xonasida bo'ladi, atda bo'ladi, qanaqa o'zini tayyorlayapmiz, bilmaymiz-ku, balkim xonada dam olmasdan u bu joyda. Uning narsalarida har bir futbolchi professional bo'lishi kerak. Milliy terma jamoaga kelayotgan futbolchi uje o'zidan professional bo'lishi kerak, chunki uje katta o'rindagi futbolchilar. Va ulardan tegishli narsani ular maksimalni bajarish kerak va qolgani albatta murabbiylarga qolyapti. Murabbiyni ko'rsatmalari qanchalik xohlayotgan narsani ularga yetkaza olyaptimi? To'g'ri o'sha nastroy tarafdan, psixologiya tarafdan ham, motivatsiya tarafdan ham katta rol o'ynaydi. Murabbiyni aytganlari, chunki futbolchi baribir qali yosh, oxirgacha yetib bormayapti, nima bu o'yin beryapti, nima uchun o'ynayapmiz, milliy terma jamoa. Bu albatta murabbiy deyishi ularga bu narsa bu tarafdan ham tushuntirishlar va qolgani o'sha maydondagi harakatlari, u mashg'ulotlarda va o'sha teoriya nazarlari teoretik zanetelerde video orqali, tasvirler orqali iş olib boriladi. Yetar hamma narsa bir-biriga bog'liq, no katta rol baribir futbolda hammamiz ko'rdingiz, murabbiy o'ynaydi. Bu murabbiyda bu futbolchi yorqin o'ynaydi, bu murabbiyda bosh o'ynaydi. Bu murabbiy bu futbolchini yaxshi tarafdan ishlata olyapti, bu murabbiy buni ishlata olmayapti. Shuning uchun muhit menimcha normalni, prinsipi Karlenchni har doim jamoasida muhit normalni bo'lgan chunki o'zi ham unaqa muhitni yomonga olib keladigan inson emas har doim hamma bilan hazili kerak bo'lsa hazili bor kerak bo'lsa
professionalca qaraydı. O'shaning uchun muhit tarafdan normalni. Bu to'g'ri. Mana pandemiya boshida ko'p vaziyatlar bor, o'rtoqlik uchrashuvlar bor, ko'p sostav kelmayapti, legionerlar narada o'zimizni yoshlarga e'tibor qarayapti deb. İş olib borilyapti. Endi natijasini albatta vaqt ko'rsatadi, qanchalik bu iş to'g'ri yo'lda va natijasini beradi. Xayrli aka, bu masalada siz qanday fikrdasiz? Yo, men o'zi oldin ham Yahyo Xo'ja ko'rsatuvga kelganimda vaqti gapirgandim, Abramovga bo'lgan munosabatimni ustubga men endi Temur kelib qoldi, oldida gapirish noqulay bo'ladi. Biroz maqtovli gap bo'lishi e'tiborida. Tanqid bo'lsa yani ben şuna hisoblayman ki, mana Belgiya terma jamoasi bor, hozir zo'r o'ynayapti. Shu Belgiya 2000-yillar yomon o'ynaganda, juda yomon o'ynagan va tahlil qilishgan universitetda katta mutaxassislar nimaga terma jamoa hech natija qayd eta olmaydi deyilganda, zo'r sababni keltirishgan. Bu sabab rostdan ham terma jamoa hamda mamlakat futboli o'rtasidagi ko'prik bormi yoki yo'qligini bildiradi. Ya'ni terma jamoaga biz nuqul umuman futbolimizga yot, umuman futboldagi modadagi trenddagi futboldan begona odamni olib kelamiz yillar davomida deyishgan. Abramov misol uchun 11-yillar kelganda, 10-yillar kelganda zo'r o'ynagan terma jamoa, ular o'ynagan payti eng yorqin davrlar, ya'ni futbol ko'rganmiz haqiqatan ham. Har holda tabir joyi bo'lsa ham arablardan qo'rqmasdan, qo'rqmasdan o'ynagan terma jamoa o'sha paytda bo'lgan. Lekin bitta nüans bo'lgan o'sha paytda deb o'ylayman. Abramov taklif etayotgan futbol qolganlarda yo'q edi, ya'ni klublarda yo'q edi. Bu baribir qayerdadir pand beradi. Futbolchilar butunlay boshqa uslub bilan kelishadi va murabbiyni motivatsiyasi yoki boshqa narsa, lekin uslub muhimdir. Mana hozirgi kunga kelib, mana bekorga masharni aytmayapman. Bekorga ispanlar, portugallar deb ko'p ta'kidlamayotganimiz sababi ham yangicha qarash, bugungi kundagi trend futbol qancha o'zbek futboliga kirsa deb o'ylayman, Abramovga yordam bo'ladi-da. Chunki Abramov to'g'ri oldingi Abramov emas. Baribir yoshlikdagi zavqi, o'sha paytda tiki-taka chiqqan paytda, o'shandan andozalar olgan paytda va unga qarshi hali anti narsalar ishlanmagan edi. Hali Mourinho chiqmagan edi, u paytda hali Pochettinolar buzib tashlamagandi-da klublar. Hozir buzib tashlashdi. Guardiola o'zi ham o'zgartirib tashlayapti hamma narsani. Abramov shuning uchun ham juda chiroyli, muvaffaqiyatli foydalangan uslubidan, mayli natijalarga qaramaymiz, o'yin tomonidan. Hozir esa mana qaytgandan keyin rosa kuzatdim. Baribir biroz futbol o'zgargani, yaxshigina bu tomondan javoban bo'lishi mumkinligini Saudiya ko'rsatdi, boshqa o'yinlarda ko'ryapmiz baribir. Shunaqa paytda o'ylashimcha Temur mana o'sha futbol qarashi bilan boshqaradi futbolchilarni. Terma jamoamizni hech bo'lmasa, mayli klublarda emas, 3 ta 4 ta klubda bo'lsa-da, yaxshi hamki Shotar Viladze ham to'p nazoratiga qaratgan futbol. Shuni hisobiga menimcha terma jamoa bilan bog'liqligi ham bor, osonroqdi. Qancha ko'p haliga futbol o'ynaydigan, to'pni darvozabondan olib turib, pas bilan o'ynaydigan murabbiylar ko'paysa deb o'ylayman. Terma jamoa bosh murabbiyi agar Abramov bo'lib tursa, Abramovga osonroq deb o'ylayman. Chunki Abramovdan boshqalar kelgan paytda, boshqa murabbiylarni hurmatini joyiga qo'yib aytamiz, osonroq faoliyat olib borishga, chunki ularni futbolni hamma o'ynaydi-da. Qolgan hammani aytayapman. Abramovni biroz yotroq, biroz qiyinroq emas. Bolalar xursand bo'lib o'ynagan bo'lishi mumkin zavqli futbolni. Shuning uchun ham Temurga juda ko'p jurnalistlar e'tibor qaratishi haligi aslida Nagizmo emas. Shu terma jamoani 2-3 ta yoshida bir xil uslubda agar yetishtirib beradigan bo'lsa, murabbiyga oson bo'ladi. Hozir shuning uchun ham bunyodkor futbolchilarni majbur ko'p olyapti. Shuning uchun ham Lutfulla To'rayev Fransiya tanqid qilsa, uni futbolni rostdan Lutfulla To'rayev qiladi-da. Endi hozir bunyodkor kim nima degan taqdirda ham, men o'zim misol uchun Shahrixda bir gaplar gapirib yuborgan bo'lsam, uni Lutfulla To'rayev qiladi. Lekin futbolni oz-boz tushungan inson sifatida aytamanki, Abram futbolni bog'lab beradigan o'shada endi hozirgi kunda Lutfulla To'rayev. Yosh katta bo'lsa, yoshi Odil Ahmedovdan bir yosh kichkina o'zi. Pasportga qaraydigan bo'lsak, lekin hammani nazdida bir Zidan bilan baravar deb o'ylaysiz. Shuning uchun aytyapmanki, qadab sizga o'sha murabbiyning uslubi haqida to'xtalgan narsa shu edi. Yaxshi bo'lgan. Yoshlik qo'yishgani bor-ku. Keyinchalik
Ben hozir nu vaqt ko'rsatadi chunki hozir olimpik jamoa shakllanyapti. Ko'ramiz bu masalada yana o'ylab ko'ryapmiz chunki vaqt bo'lmaydi terma jamoada ishlashga ham. O'shaning uchun u vaqt ko'rsatadi, lekin hali narsaga aytmoqchiman, to'g'ri futbol o'zgaryapti. Oldingi narsa balkim hozir chunki har bir taktikaga balkim hozir bugun shunaqa o'ynadiz, ertaga ham shunaqa bilan natija kiritish mumkin, lekin qarshidagi raqib bor. Raqibim o'rganib chiqib, siz zaif tarafdan urushga harakat qiladi va har bir taktikaga qarshilik ko'rsatadigan protivoyadiya deydi, chiqaveradi. Narsa o'shaning uchun futbol joyi turmaydi, chunki prodi buna tayyorlayapsa, har o'yinda bir narsa chiqyapti. O'shani ustidan ishlashga harakat qilyapsan. Keyin uslub degani mana nazarimni to'g'ri Guardiola uslubidan qaytmayapti, to'g'rimi? Nima bo'lsa ham birinchi rolda jamoalar ham, chunki u pas orqali ularni baribir nima qilsa ham pressingga borishyapti, lekin ular pas orqali baribir ularni joyiga, yana o'zining jamoasiga, o'zini zonasiga qaytaryapti. Shub butunlay jamoa himoyala qiyomalansa City rostanam qaytaga qo'shdi ham, oldin pressing yo'q edi o'zini raqibdan bo'lganda to'p. Hozir raqib to'pni olgan payti City 2 yillar oldin yutgan payti pressinglar bilan olib qo'ydi. Real shunaqa yutdi-da. Yana o'ziga qo'shyapti-da mana zamonaviy futbolga qanday. Men qani qarayapman bu narsaga. Biz futbolchilarni mana uslub, manaqa degan emas. Futbol o'sha situatsiyadan kelib chiqib ular harakat qilish kerak. Deyli jamoa bunaqa o'ynayaptimi deyli, endi pas orqali o'ynayapti. Chunki nabrayman men tayyorlayapman komandani pressing qilamiz deyapti. Biz maydonga chiqyapmiz, nariga jamoa pas orqali chiqmayapti-da, bitta ikkita faqat tepyapti. Bu ham bitta uslubda. Ko'p o'yinchilarni, deylik, hujumchilarni, yarim himoyachilarni oldinga chiqaryapti, albatta bitta ikkita kasani qilib, biz vroje baqa atakiga bormoqchimiz pressingga. A ular bitta ikkita ketdi, deylik. İşte o'rtadagi biz o'rtadagi pressing qiladigan hujumchilar qop ketyapti, narayga o'tkazib, bu orqali ham chiqib ketadi. Bu ham bitta uslubda, har bir uslubda o'zini. O'shaning uchun sen bitta narsaga tayyorgarlik, mana shunaqa o'ynaymiz deb chiqsang, xato bo'ladi, chunki raqib boshchi o'ynashi. Raqib ham o'rganib chiqadi. Yani bu o'yinga boshchi chiqish mumkin. O'shaning uchun qachon komanda kuchli bo'ladi? Men endi anaqa biz Lokomotivdan imini mana qo'yamiz bas. Situatsiyadan bo'ldi. Agar jamoa bunaqa o'ynayapti, biz bunaqa o'ynashimiz kerak bu situatsiyada. To'g'ri, qayda bizda ko'p to'p bo'lsa, biz harakatimiz qilishimiz kerak. Yana o'sha harakatni ham jamoa qatti turgandan iborat. Oldindan yeta olmaysan, chunki oldidagi oldindan aytamiz, sistema 4-4-3 chiqyapti-da, 4-3-3 deylik yoki 4-4-2 deylik. Bu oldidagi rastanovka, lekin shtey chorlishi bilan, qopda yurishi bilan bo'ldi, hamma narsa o'zgaraveradi. Bu o'yinchi jubatda bo'lib qoladi. Lubov mana to'xtatsin, balkim situna tepadan qarasang, endi mana to'xtat. Umuman boshqa, o'shaning uchun qopda qatta bo'lishidan qarab, o'yinchilar o'shidan to'psiz bo'lsa, deydi, bu pressingga boradi, qolgan o'yinchilar qaqa tushish kerak yoki qopda bizda bo'lganda qaqa ochilish kerak, chunki bu murabbiylarda xato bo'ladi, agar kak robot deydi, mana mana shunda to'p samatda bo'lishing kerak, samatda bo'lishing. Qopda boshqa joyda bo'lishing. Yoki o'yinchi boshqa joyda bo'lsa, nima qilish kerak o'yinchi? O'shaning uchun biz o'yinchilarni o'sha jarayonda chiqib kelish, o'ylab, fikrlash, nimada biz vaziyatdan kelib chiqib. Biz futbol Yevropadagi futboldan nimada biz aytamiz-ku, texnik tarafdan, jismoniy yoki individual moment, chunki hattoki meditsina bo'lsin, qarash bo'lsin, xatarning usuliy tarafdan ular buni poddirish qilaveradi. Lekin texnik tarafdan, bosh tarafdan biz futbolchilarimiz ancha kuchli. To'g'ri, Ispaniyani boshi texnika tarafdan da kuchli. Lekin fikrlashdi, o'sha epizodda deylik, mana shu epizodda bo'lib qoldim, fikrlashdi. Qanchalik to'g'ri reshenya qilaman? Например, Yevropaysk futbolchilar bu situatsiyadan tezroq chiqib ketishi mumkin yoki to'g'ri pas berishi mumkin. Biziklarga albatta balkim lishnik asani yoki qarash, tezroq fikrlash, o'sha situatsiyani tezroq atsenga qilish bu katta narsa. O'shaning uchun analiz o'yinni uslub har taraflama mana Lokomotivda mana o'ynaymiz degan narsa yo'q. To'g'ri, to'psiz qanaqa o'ynaymiz va to'p va raqib qanaqa o'ynasa biz qanaqa o'ynashimiz kerak, nimani kutishimiz kerak degan narsa bor. Futbolchi maydonga chiqib, hamma situatsiyani to'g'ri tushunib harakat qilsa, futbol tushunish kerakda, epizodlar tushunish kerak. O'shanda jamoa kuchli bo'ladi. Chunki raqib bor. Raqib bo'lmaganda men raqib ham tayyorgarlik ko'radi. Motivatsiya, xohish, bu narsalar ularda ham bor. Faqat endi mana shu maydondagi harakatda o'sha epizodlar rishat qiladi, qanaqa bu o'ynaydi o'sha epizodda. To'psiz qanaqa harakat qilishadi. Bu situatsiyada futbolchilar qanchalik bizda fikrlashda, futbol tushunishda
taktikçi grafikte bolsa jamoa kuchli bo'ladi. Çünkü raqib bilmaymiz nima kuch uchun. Balkim biz o'ylaganda o'sha aytgandi pas orqali chiqyapti. Ha biz bugun mana shunaqa pressing qilamiz, tayyorgarlik ko'ryapmiz. O'yinga chiqdi ular umuman boshi. Kutyapti, shu biz yaxshi pressing qilamiz. Men jinni emasman-ku, например, bu jamoa zo'r pressing qilyapti, batta hozir pas orqali chiqib xato qilib gol olib kelishi mumkin. Chunki maydon bor sababki individualni moment bor, kuchli futbolchilaring bo'lsa chiqib ketasan. Lekin men san unaqa texnika yaxshi emas, men sendan talab qila olmayman. Mana shu pas orqali chiqish kerak. Riskda, zashtada risk. Shuning uchun bu narsalarga ham qaratiladi, o'yinchilarga ham qaratiladi. Agar rostdan ham klassni zo'r futbolchilaring bo'lsa, qilsam bo'ladi, hatto ham tezroq chiqish kerak bo'lganda tepish ham problem emas. Cityda ham ko'ramiz, unaqa payt bo'ladi. Tepadi ham shunaqa paytlar ham bo'ladi, chunki uje risk degan narsa bor, uje hozir ular ko'pchilik bilan kelgan, mana narada kamroq. Bu ishlar bilan ham chiqsa bo'ladi, ko'p momentlar. O'shaning uchun futbolchilarimizni bitta mana shunaqa uslub degan narsa bo'lmas kerak, har uslubga ular bilish kerak. Maydonda nima bo'layotganini ular sezish kerak. Chunki maydonga chiqqandan keyin hamma narsa bo'lib qolaveradi, raqib bor. Men mana shunaqa fikrlayman, mana shunaqa harakat qilaman. Futbolchilarni har taraflama jamoa qanaqa o'ynashida qat'iy nazar, to'g'ri o'zimiz futbolimiz bor, u ham situatsiyadan kelib chiqadi. Главное расстановка. Qolgani o'sha situatsiyadan kelib chiqib harakat qilish kerak bo'ldi. Tushunish kerak o'sha epizodlarni. Murabbiylarda demak B, C planlar bo'lishga faqat bittaga tayanmas. B, C degani to'g'ri, oxirlarida deylik yotishi mumkin, u ham bo'lishi mumkin. Lekin nima olib qarasalar ham kuchli jamoalar. City bo'lsin, Bavariya bo'lsin, manman degan jamoalar o'zini har doim chempionlikka bosh, ular himoyani o'ynagan ko'rganmisizlar? Shtob qanaqadir himoyaviy emas. Yo'q, demoqchiman, shtob bu o'yinda bunaqa o'ynayapti, keyingi o'yinda bunaqa o'ynayotgan narsa, ular o'z o'yinini taklif qilyapti va raqibdan kelib chiqib, kerak bo'lsa hamma jamoa bilan ham qaytyapti-yu, Cityni qarang. City nima qilyapti? To'p o'tgani bilan risk hammasi atta ana qolib ketmaydi. Sraz tushib, yana butun jamoa bilan hujum qilyapti. O'shaning uchun kuchli jamoa bo'lsa, har narsaga tayyor turishing kerak. To'g'ri, jamoa chiqib ketdi, tezroq qaytishing kerak, kerak bo'lsa himoyada ham o'ynashing kerak. Jamoa olmayapsan, bizdan himoyalanishni ham bilishing. Hamma narsani sen bilishing kerak maydonda. Maydonda nima bo'layotganini, chunki raqib bor. Bilmaysan nima kutishni uni. Hamma narsaga tayyor turib, o'zingning o'yinini ko'rsatishing kerak. Lekin bitta narsa bor-da, Temur, Lokomotivda murabbiy bo'lgansiz. Lokomotiv to'g'ri chempionlik uchun da'vogar bo'lmay qolgandi. Oldingi Lokomotiv emas, lekin ko'proq o'rta miyona va pastki jamoalar bilan o'ynaydigan klublar to'p nazoratini oladi. Birinchi jamoa bo'lib o'ynaydi. Hech bo'lmasa shunaqa terminist. Birinchi jamoa bo'lib o'ynaganda baribir raqibga qarab emas, o'zingizni o'yiningizni qurishga harakat qilasiz. Ko'proq o'zingizni o'yiningizni qurishga qaratgan jamoaga borgansiz. Deylik, Qizilqumga yoki Buxoroga borganingizda futbolchilarning holatidan kelib chiqib, ko'proq ikkinchi jamoa bo'lib o'ynaysiz. Qani qarshi hujumlar raqibga ko'proq bog'lanib o'ynashga to'g'ri keladi. Shu tomondan barcha istalgan murabbiyda uslub ajralib chiqib qoladi bu chetdan qaraganda. Ya'ni yo'q, to'g'ri. Bir-biridan farqli o'yinlar, lekin umumiy o'xshashliklar ko'proq bo'ladi-da. To'g'ri, qo'shilaman, lekin pastga borsangiz ham baribir o'tirganingiz bilan nari kamani kuchli bo'lsa, baribir qattadir ehtimoli bor-da, gol o'tkazish boshini to'g'ri qarshi qurishni ishlashi mumkin bitta o'yinda boshi. Ну, albatta o'yinchidan kelib chiqib, albatta hech aytmaysan, sani kuchli futbolchilar bo'lmasa, balkim u narsani, lekin jismoniy tarafdan qila oladi-ku ko'p narsani, to'g'rimi? Texnik tarafdan mayli bo'lmasin. U uje yana bu ham ana murabbiy kiradi, texnik tarafdan to'g'ri uje pas orqali qanaqa kombinatsiyalar balkim qiynalishi mumkin. Lekin uni upraşyonni variant qilasan, lekin jismoniy tarafdan pressingni to'g'ri qilish, qatti bekitish, qaysi zonani bekitish, qaqablarni jo'natish, napravlet oldinga bas. Shunaqa bekitingki, faqat razvorot orqaga ketsin. Bu narsani o'rgatsa bo'ladi. Pastdagi komanda bo'ladi, farqi yo'q. Lekin to'psiz harakat qilishni to'g'rini buni qilsa bo'ladi va pressing to'g'ri qilishni jamoa ko'p narsani to'g'rilasa bo'ladi. To'g'ri, individual momentlar bu uje futbolchiga bog'liq. Bu mendan kuchli, bu narsani zo'r qiladi o'sha situatsiya. Men balkim har yaxshi qilarmasin, to'g'ri fikrlamasin mumkin. Bu uje kuchli futbolchilar bo'lsa, to'g'ri ular mogut admin sami o'zirishib epizodlar. Terma jamoada mag'lubiyatini kutib, har xil mem, video, maqolalar oldindan tayyorlab qo'yadi. Shularga nima deysiz, Qayrul aka? Men bo'ldim. Past Temur aka gapirdi siz.
rahmatli Obid Asomov bir gap bor edi. Bizning xalqimiz san'at bilan futbolni zo'r tushunadi deganda. Sababi bir tomonda bu kesatiq ma'nosida aytilgan gap, xafa bo'lib aytilgan bo'lishi mumkin. Lekin yaxshi ko'rsa shunaqa bo'ladi-da. Ya'ni boshqa sohalarga gapirmayapti-ku. Hamma futbolni gapiryapti, hamma kim san'atni yoki qaysi bir sohani gapiryapti. Rostdan ham muxlis. Endi futbolchilar ham tushunadi, murabbiylar ham tushunadi bu narsani. Boshqa iloji yo'q. Butun dunyoda shunaqa. Shuning uchun men tabiiy qabul qilaman. Yo'q, men bu narsaga qanday qarayman? Agar oldindan bir narsa shunga bir narsa qilingan bo'lsa, odam bu milli terma jamoaning ishqibozi ham emas, qanaqadir dushmanim bilaman-da, chunki bu milli terma jamoa bu bitta klub emas, bu hammamizning jamoamizda, bitta jamoa. Qaysidir chiqib o'sha boshqa davlatlarga qarshi o'ynaydi. Buni oldindan ha bilar, yutqizadi hozir men tayyorlab qo'yib, birinchi bo'lib qo'yaman degan niyat o'zi noto'g'ri niyatdi. Albatta bunaqa niyatlar bilan chiqsa, terma jamoa hech qachon bir narsaga erishmaydi. Naburud yaxshi niyat bilan yaxshi fikrlar to'g'ri, bunga sabablar balki olib kelgandir. Nima bo'lsa ham yaxshimi yomonmi bu bizning terma jamoa va terma jamoa o'ynayotgan paytda siz palonchisizmi o'zingiz hammamiz yuragimizni o'ynab biz mayli o'zimizdan lekin hammamiz o'sha xalqimiz kim futbolga qiziqadi muxlislik qilish kerak-da. Duo kerak bo'lsa duoda qanaqadir motivatsiya kerak bo'lsa, nima qo'ldan kelsa yordamlashish kerak. Daza ichida o'tirib yaxshi niyat tilash kerak-da. Bu ham yordam qiladi. Aytamiz-ku, yomon niyat baribir anda qiladi. Agar oldindan bu insonlar o'tirib yomon niyatda qilayotgan bo'lsa, baribir yutqizadi hozir. Bu narsa bo'laveradi. Menimcha bu narsani biz fikrlashdik. Har taraflama biz patriotizm deymiz, har taraflama to'g'ri futbol bu. Individual sportda bir kishiga bir, lekin 11 kishi maydonga chiqqandan keyin bir kishi o'yin chiqmasi mumkin bo'lsa, keyin narigi tarafda jamoa bor, u ham qarshiligi bor. Buni biz futbolchilarga tushuntiryapmiz. Ola orqalaringda bu bütün O'zbekistonni, bütün futbolimizni sizlar himoya qilyapsizlar. Bu urush dedi. Boshqa davlat bilan urush boshlansa 90 daqiqalik. Da, urush boshlansa qanaqa bo'ladi? Hammasi davlatimiz uchun chiqib ana harakat qiladi. Bu ham futbol orqali biz boshqa davlat bilan o'ynayapmiz. Agar biz ulardan ustun kelsak, значит, соответственно, bizning futbolimiz ularda futboldan kuchli chiqyapti-da. Shuning uchun terma jamoaga qanaqa bo'lishi darajasida yutqizadimi boshqa to'g'ri. Hamma odam xohlaydi yutishini boshqa narsa, lekin tilak tarafdan, bu tarafdan hech qachon yomon tilak tilash kerak emas menimcha. Mana o'tgan safar suhbatlashganimizda ana maqolaning oxirini keltirdingiz-ku, buni vatan deydilar. Ba'zi o'sha nima deydi, shu negativ yozadiganlar ham, o'sha jamoa yutqizsa xursand bo'ldim deb yozadiganlar ham, o'sha umuman mana shu negativ yondashadigan insonlarning hammasi ba'zi futbol ko'radi, chunki futbol bilan san'atni O'zbekistonda hamma tushunadi, hamma ekspert bu borada. Hammaning o'zining qarashi bor, hammaning o'zining fikri bor. Lekin mana mana shu yomon tomonini o'ylab, tayyorlab qo'yadigan insonlar ham ba'zi 90 daqiqa futbol ko'radi, umid qiladi. Shu narsa taxminiy xato chiqishiga umid qiladi ba'zi. Unaqa muxlis bo'lmasa kerak. Yoki u muxlis emas. Menimcha ikki xil odam bor. Gapimiz bor. Ikki xil. Shunaqa men qiladigan odamlar va ikki bo'laman. Birinchisi umumiy yuzaki o'zbek futboli zo'r emas. Hamma eshitadi, misol uchun qiziqchilar ham mavzusi topilmasa futbol gapiradi. Futbol gapiradi. Chunki futbol gapirsa bosh og'rib bo'lmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Boshqa temani gapirsa ko'rardik. Shu bo'lib qolgan hozirgi kunda. Keyin umuman chiqib turib, o'zining sohasida zo'rmi, zo'r emasmi, o'rtachami farqi yo'q, chiqib turib futbolni gapirish o'zi menga erish tuyuladi. Men o'zimni o'zi juda ko'p tanqid qilganmiz. Shaharlarda, boshqalarda futbol ichida yurgan odamlar ko'p yaxshi ham ko'rmaydi. Ammo bir qizg'anadi odam boshqa sohani oldida, "Ya to'xta, o'zi nechinchi o'rinda Osiyoda?" Masalan, 5-5-chi o'rinda yuradi, to'rttaligiga kira olmaydi, lekin qaysi sohada? Men bir ikkita san'atkorlarga ham aytganman, 10taga kirasizlar, 10taligiga kirasizlar o'zi deyapman. Gapirasizlar, lekin 10talikka o'ylab ko'rganmisizlar? 32talik terma jahon chempionatiga chiqmayotgan O'zbekiston terma jamoasini ma'lumot qilasizlar, lekin qaysi sohada o'zi 32talikdamiz? Nimaga faqat futbolni bo'yiniga qo'yish kerak deb himoya qilgan joylarimiz bor. Bu yuzaki shunaqa tushunadigan odamlar, ya'ni futbolga unchalik qiziqmaydi. Futbolmi, bizam futbol dabdala deydigan odamlar va ikkinchisi ko'proq deb o'ylayman. Haligi Rossiyada ham bor, boshqa joylarda ham bor. Masalan, terma jamoa bosh murabbiyligiga Abramov keladigan bo'lsa yoki Qosimov keladigan bo'lsa yoki boshqa mutaxassis Babayan keladigan bo'lsa, shu murabbiylarga
misol uchun boshqacha simpatiya bilan qaraydigan toifa ham bo'ladi. Futbol ichidagi odamlar shunaqa bo'ladi. Jurnalistlar ham. Qo'rqmasdan aytaman. Armiyaga aylanib qoladi. Shuning uchun bu yutqisi bu yomon o'zi aslida. Misol uchun men harakat qilaman bir murabbiyni unchalik o'yinini yoqtirmayman boshqa, lekin terma jamoamizda bosh murabbiy bo'lib turgan paytda tomoq bo'g'ilib qolguncha sharhlamadim. Iloji yo'q, chunki bu terma jamoa. Ammo endi yutqizilgandan keyin tanqid qilish boshqa masala. Haqiqatda keyin gapiriladi. Shuncha ikkiga bo'linamanda, tari yuzaki, undan qiziqmaydiganlar avom va ikkinchisi futbolda qandaydir manfaati bor yoki boshqa bir murabbiyni himoyasiga chiqqan odamlar bo'ladi. Boshqa sog'lom fikrli odam o'yinni oldim, men tayyorlashiga ishonmayman. Doktor ko'rsatish kerak. Lekin haqiqatan ham o'sha ikkita toifadagi odam bo'lmasa, qolgan hamma odam ko'radi terma jamoa o'yinini oxirigacha, so'nggi soniyasigacha ko'radi. Buni ba'zi o'yinlardan ham bilsa bo'ladi. Pastdan terma jamoa o'ynasa to'ladi. Chunki hammasi rostdan ham qiziqadi, ham xohlaydi ham. Lekin haligi aytganingizdek, rostdan ham nolib qarasalar, jahon chempionati har doim yoki bir narsa yetmayapti, yoki bir ochko yoki bitta kopto deydi, yoki boshqa narsa. Unaqa bas, shu biz 4-o'rinda, 5-o'rinda bizda atrib bilan qolib ketyapmiz. Har doim o'sha jamoalarga qarshi chiqayotgan jamoalardan qolib ketmayapti. Bizda qanaqadir omadsizlik yo'q, qattidir nimada kamchilik bilan chiqib ketyapti. Lekin qolgan tarafdan qarasang, o'sha davlatlar rivojlanish, futbol tarafdan, infrastruktura tarafdan qarasang, ularda Yaponiya, Koreya bo'lsin, Avstraliya, mali Arab davlatlari bo'lsin, boshqa Iron bo'lsin. Bizdagi o'sha futboldagi infrastruktura bilan ular bilan tenglashtira olmaymiz. Bizda bitta oz bunyodkor bor, u ham maydoni yaxshi emas, haligacha qilinmaydi. Lekin bunaqa bunyodkordan Koreya bo'lsin, Yaponiya bo'lsin, maktablarda bor. Maktablar bo'lmasa ham 20-25 tadan men shunaqa annaqalar bor. Men o'zi qolgan narsalarni aytmayman. Unga qaramasdan shuncha kamchiligimiz bor, shuncha o'sha sharoit tarafdan kamchiliklarimiz bor. Bizning bolalarimiz baribir o'shda ulardan qolib ketmayapti-da. Ozgina agar bu narsalar bo'lganda biz davlat jahon chempionatlarida ham balki ishtirok qilardik, qolgan masalalarda ham bo'lardi. Lekin mana bu narsa bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lganim shu, biz ham munosibmiz. Aslida qarasang, agar bitta ochko yoki durang yoki bitta gol rol o'ynayotgan bo'lsa, birinchi bitta emas, 3ta anaqa 3 marta saralashdi, shunaqa bo'ldi. Yaqinlashdi, lekin qattadir nimadir sabab bo'ldi. Mani bu peshonada bo'lgan narsa, lekin albatta nasib bo'lsa bo'ladi bu narsa. Xudo xolasa, nafaqat men hozir ko'p joyda ham aytayapman, bu yaxshi niyatda. Nafaqat biz o'ylashimiz shu jahon chempion chiqarmiz. Balkim oldimizga shunaqa vazifa qo'yamiz, shu jahon chempioni bo'lish uchun. Uzi soatvesini jahon chempionati uzi chiqiladigan narsa bo'ladi-da. Xudo xolasa bunga kelamiz. Yoshlarimiz keladi. Albatta biz hozir federatsiyadagi olib borilayotgan narsa biz hozirdan sekin-sekin mana shu fundamentda, chunki yoshlar anaqa akademiyalarda bo'lsin, ko'p kamchiliklar ko'rib turibmiz. Mana sharoit tarafdan keyin murabbiylarimiz hammamiz bir qo'ldan chiqarib, murabbiylar o'z ustidan ishlash kerak, yana bilim olish kerak, chunki futbol joyida to'xtamaydi. Albatta yoshlarimizni fundament ular soladi. Agar qanchalik to'g'ri solsa, xayrlagan aytdi-yu, pas orqali bo'lsa, o'sha bolalarni to'g'ri yo'naltirib, to'g'ri tarbiyalasa, futbolda nima kerak? Texnika, o'sha pas orqali fikrlash, o'shandan sekin o'sha zashut upražnenie bo'lsin, o'yinlarda talab orqali boshlasa, bolalar albatta o'sha mashqga 20 yosh kelgandan keyin har taraflama aslan shuni har taraflama kuchli bolalar bo'ladi. O'shunda albatta milliy termaga qaysi murabbiy kelmasin yoki jamoalarda ularga oson bo'ladi ishlash. Ular 18-19 yoshda yoki 20 yoshda oliyga kelyapti, lekin u uni taktika o'rgatish kerak, hali ko'p narsani o'rgatish kerak edi, vaqt yo'q. Oliy murabbiylarda oldi vazifa turibdi. Natija qilish kerak. Hozir yoshni olib o'ynatish uchun u deyarli tayyor turish kerak yoki vaqt kerak, unga vaqt yo'q. Uni kelib davo o'yini hozir yutqizsak ham mayli, sani anaqa qiladigan narsa yo'qdi. O'shaning uchun ko'p yoshlarimiz qiynalishadi albatta. Agar yoshlarimiz har tarafdan kuchli kelsa, albatta murabbiy tortadi. Batta raqobat bor-da. Agar batta yoshi kattaroq, o'pinroq, kuchliroq bo'lsa, buni yoshni qo'ymaydi hech qachon murabbiy. To'g'ri, bunyodkorda qo'yapti, chunki finans tarafda, bosh tarafda iloji yo'q. O'shdagi yoshlar yaxshi yoshlari bor. Qolgan paytda bosh jamoalarda kamdan-kam yoshlarga e'tibor beradi, chunki u raqobatda yutqizadi. Ertaga yutqizsa,
mavada anaqa bo'lsa, murabbiy ishdan ketadi. Ko'p momentlar faktorlar o'ynaydi. O'shaning uchun biz o'sha yoshlarga albatta har tarafimiz sharoit tarafdan va murabbiylarimiz qanchalik to'g'ri ularni tarbiya olsa, har tarafimiz ularni kuchli qilsa, menimcha murabbiylar oliligidagi milliy termaga hammamiz bo'rinlarimiz yutadi buni. Temur aka, O'zbekistonda o'tkazilishi kerak bo'lgan Osiyo chempionati bekor qilindi. Yoshlar o'rtasida bu yoshlar terma jamoasining taqdiri nima bo'ladi? Bu tarkibni saqlab qolish haqida hamma birdek o'ylayapti. Chunki hozir yaxshigina tarkib shakllangandi. Ya, birinchi navbatda albatta turnir qoldirilgani juda, ну, даже bo'lmaydigan bo'ldi. Menimcha yomon narsa, chunki bolalarimiz katta tajriba bo'lardi. Bunaqa musobaqalar mayli nimaga erishardi, xudo xolasa ishonch bor edi yutishga ham boshi. Nima bo'lsa ham bunaqa aynasi yana o'zimizda ham bo'lardi. Bu bolalar tajribaga ega bo'lardi. Mijnarodni o'yinlar, turnir, har bir turnir barmi qanaqadirda o'stiradi bolalarni. Bizda ham murabbiylar ham, qolgan xodimlar ham timoli o'zimizda bo'layotgan narsa qanaqadir impuls bo'lardi. Ну, bu bizning qo'limizda, biz nafaqat biz uchun, hamma terma jamoa shu yoshdagilarga bu turnir bo'ldi, bo'lmaydigan bo'ldi. Endi olimpiadaga tayyorgarlik, chunki bu yoshdagi yoshi to'g'ri keladigan keyingi olimpiadaga, o'sha Fransiyada bo'lib o'tadigan olimpiadaga tayyorgarlik boshlandi ham. Hozir kunda Olimpiya komitet tarafidan, federatsiya tarafidan keyin kech bo'lmasin degandi. Hali balkim undan oldin unaqa ishlab olib borilmagan. Hozirdan nima kerak tayyorgarlik ko'rish uchun balkim jamoa qilaylik degan fikrlar ham bildirishdi va fikr o'zidan fikr bas, davo qilamiz degan narsa bo'lyapti va hozir shuni harakatida bo'lyapti. Olimpik jamoa proligada harakat qiladi. To'g'ri, albatta nimasi yaxshi tarafi oliligadagi bolalar hozir endi murabbiylar bilan gaplashiladi. Ularga kerak o'yinchilar da albatta olinmaydi, chunki ular yetakchi yaxshi sharoitda, yaxshi trenirovka protsessida, yaxshi jamoada. Qolganlari mana shu dubllarda, boshqa joylarda qolayotgan futbolchilarda ko'p o'yinchilarimiz va ularni baqa jalb qilib va ularni o'sha albatta eng asosiy sharoit, chunki men aytdim, agar rostdan ham yaxshi sharoit bo'lsa, ovqat masalasi, farmakologiya, trenirovka protsess yotib turadigan hamma taraflama professional darajada biz qaransak-da, bu bolalarga rostdan ham o'sish uchun katta dalda bo'ladi. Mayli, chunki qatdan kelaylik, nariga o'sha jamoalarida, dubllarda hammasida sharoit yaxshi emasda, ovqat masalasi bo'lsin, trenirovka protsess ko'p narsada kamchiliklar bor. Va hozirgi bular hali aytganimda 19-18 hozir uje dubldan o'sib oliligiga tushib qolayotgan katta komandaga uchmay mana shu pirqadni o'zirsa-da, ko'p komandalar bolalar qolib ketyapti, chunki hali aytganda katta jamoada vazifa turibdi. Bular hali tayyor bo'lmasa uni olib qo'ymaydi yoki ana qolib ketadi. O'shaning uchun dublga qaraganda pro ligada har sharoitlar bilan yaxshi qilsa, bu futbolchilarni ham 1 yil bo'lsin, 2 yil bo'lsin, yaxshi darajaga olib chiqsa bo'ladi. Qancha tushunishim bo'yicha futbolchilar ijaraga olinadi-da, shunday. Ijaraga-da. Ijaraga endi gaplashiladi bu narsa, jamoa bilan gaplashiladi. Albatta, bitta narsada, albatta jamoa, milliy terma jamoa, olimpiada jamoasiga qilinayotgan narsa. Bu bolalarimiz mayli olimpiada o'shda tursin, lekin biz hozirda mana shu 19, 18, 17 yoshli bolalarni baqa taklif qilib, ularni tayyorlasak, menimcha bunda olimpiada o'z yo'lida, lekin milliy terma jamoa ham yutadi, chunki futbolchilar ko'proq bo'ladi. Hozirdan mana terma jamoamdan 3 kishi terma jamoaga chaqirilyapti va kerak bo'lsa maydonga ham chiqyapti. Bu juda katta narsa. Yana o'sha kelajakda bari bu yoshlar keladi-yu, 4-5 yildan keyin bular keladi. Hozirdan bularda yaxshi sharoitda, to'g'ri, hammasiga sharoit qilib berolmayapmiz. U ham bo'ladi sekin-sekin, lekin mana shu guruhdagi talantli va o'ziga yaxshi bolalarni mana shu jalb qilib yaxshi tayyorlay olsak, mana 1-2 yilda bularda ham keyin ketaversin yana oliy ligasiga, yoki biz balkim oliy ligaga ham chiqib, biz ham raqobat qilishimiz mumkin. Hozir Nevchiga ham, boshqasiga ham, pro ligada balkim oldimizga vazifa qo'yishar oliy ligaga chiqish. Ну, mayli, qiyin masala balkim bo'lishi mumkin. Ну, nima bo'lsa ham bu bolalarga hozirgi situatsiyada menimcha yaxshi narsa bo'ladi ularda o'sish uchun. Men qo'limdan kelgancha yordamlashaman trenerlik tarafdan. Sharoit samosa bo'ladi, naushnik bo'ladi, har tarafdan biz ularni mana shu 1-2 yilda katta o'ringa chiqarsak, battan futbolimiz, zbornimiz har tarafdan yutadi. Chunki kelajakda bari bu bolalar keladi milliy terma jamoaga. Xayrli aka, bu olimpik jamoasi haqida fikringiz qanday? Endi menda 50 yillik, chunki
Bilmiyorum endi odatda tabiiy raqobat bor. Men Temur bitta gapiga jiddiy qo'shilaman. Biz mentalitetimizda choyxonada ham hali yoshlar xizmat qiladi. Uyda ham o'zbekni kichigi bo'lguncha. Mentalitetda bizda faqat rus millatiga mansub o'zbek bo'lmagan boshqa qardosh millat yoki xullas boshqa millat vakillari porlab chiqishgan yoshligida genlikni olamizmi yoki boshqalarni olamizmi shatskixlarni olamizmi aytaman o'zbek futbolchilarini kamdan-kam ko'raman qiyin o'z mentalitet e'tibori bilan ham bir hali dedavshina emas o'zi odob haddan tashqari kuchli Ispaniyada shunaqa bo'lgan Ispaniyada rosa tanqid qilishganda Italiyada uzr İtalya'da Baggio'ya hamma-hammasi 20 yoshdan keyin chiqqan. Nimaga desa, rosa mentalitetimiz o'xshab ketadi. Virus ham tarqab ketdi ularda ko'proq. Bir-biri bilan ko'p ko'rishadi, bir-biriga qaraydi. Juda millatlar o'xshab ketadi. Kavkazda ham shunaqaroq qaraydi. Kattalarni salobati, kattalarni hurmati degan narsa bo'yis yoshlarni birdan yorib chiqishi, o'yinlarni chiqishi juda qiyin-da. Italiyada chiqmagan deyarli. Hozir ham tajribali futbolchilar yuradi, boshqasi yuradi. Bizda birinchi sabab shu deb o'ylayman. Chunki buniyotkorda majbur bo'lganda hammasi chiqib keldi, potir-potir qildi. Lekin buniyotkor ham ertaga pul topgandan keyin tajribali futbolchilarni jalb qildi. Nasafda ham shunaqa bo'ldi. Legionerlarni olib keladigan bo'lsa, yana yosh bolalar o'tiradi-da. Shunaqa boshqa iloji yo'q. Shu tomondan balkim mana bu loyiha muvaffaqiyatli bir natija berar. Mana shu tomondan kelib chiqyapmanki, hamma tengqurlar bilan o'ynaganda xuddi yoshlar terma jamoasida bir paytda borishadi. Hech qanaqa bir katta yoshli yo'q, o'zini ko'rsatish imkoniyatiga ega, bemor bo'ladi. Lekin ikkinchi tomoni bor, faqat minus tomoni deb o'ylayman. Boshqa jamoalardagi futbolchi endi bora olmaymiz degan tabiiy raqobatga chiqmay qolishi mumkin. O'shani agar ta'minlanadigan bo'lsa, balkim bu zborni alohida bo'ladi. Ya endi baribir nisbatan mana shular terma jamoalardan olinadi degan fikr. Yo'q, aka, qarang, bu narsa seleksiya polibom ketaveradi. Hozir deylik bitta guruhda olinadi, qolgan baribir kelishib, ozoq ko'pi oliyga bilan zborda, ular qaraymiz, balkim asos tarkib kerak deyishi mumkin boshqa narsa. Mani vazifam qatti bu bolalarga yaxshiroq bo'ladi. Mani jamoamdan yaxshi o'sishgami yoki hozir o'shdi bo'lgani. Bu birinchi masala. Natija qo'yilsa, zimmangizga olgis keladi. Yaxshisin. Ya, endi vazifa qo'yasiz. Ну, boridan shukr qilib harakat qilamiz. Lekin agar siz Turonda bor o'yinchilarim bosh, yo menga kerak desa, men juda adekvat bo'lishga to'g'ri keladi. Ya, endi Ya, bu narsani men сразу aytdim. Agar onligi kerak bo'ladigan bo'lsa, futbolchiga atta yaxshi-ki. Hozir u itak sharoitida ham yaxshi. O'ynasa onligida proliga o'xshishim hech hojat yo'q. Men futbol tarafdan qarayapman. U manfaatlar to'g'ri chiqish yo'li unaqa bo'lsa hammasini olib kelib harakat qilsa bo'ladi, lekin bori bilan necha harakat qilamiz? Ayniqsa mening vazifam bolalar tayyorlash, yana ham kuchliroq qilish. Bu birinchi vazifa. Qolgani o'z yo'lida ketaveradi. Agar u hozir turondagi bolalarim yoki Paxtakordagi agar asos tarkibga keladigan bo'lsa, men nima ularni baqob tushi. Da, keyinchalik balki oliyga chiqqandan keyin balki matta o'ynamayotgan bo'lsa, qilsa bo'ladi, chunki bitta joyda tayyorgarlik bo'lish uchun balkim bo'lishi mumkin. No, hozir kunda ayniqsa o'sha jamoalariga asos tarkiblari bilan daje o'sha 18 talik kirmayotgan bolalarni baxta jalb qilib, ularni tayyorlash. Ertaga birinchi kurdan keyin jamoasi balkim menga kerak bu futbolchisi ketsin o'rniga yana boshlasin to'g'ri. Hammasi futbolchini qaytarib oladi. Da, da. Bu seleksiya ketaveradi. Keyin zborni alohida deyli, Zen FIFA'da zborni yig'ilganda o'sha bolalarni ham mashqdagi ham nechtasi 5 ta 6 tasi qo'shib deyli ketaveradi. Shu o'rin savolda sizga shu olimpiya jamoasini formati mana shu yo'nalishiga futbolchilarni o'zi qanaqa fikr bildiryapti? Shu yigitlarni qo'l ostingizdagi bolalarni o'zi qanaqa fikrdi? Ya, men o'sha zborni yig'ilganda men naqa dedi, hammasi xohish. Xohlayapti chunki hozir o'yin amaliyoti bo'ladi. O'yin amaliyoti chunki u birinchi navbatda hammasi ko'pi dubllarda, hammasi asos tarkibdagilar, itak o'sha talantlar ketgan, Hoji Maddiylar, Ibrohim Xalil deydi, Ne'matov itaklar, Norchayev deydi o'ynayapti, Nasafda, Abbakir bor, u ham anaqa chiqayotirdi Nasafda. Bolalar ko'pi uje Dinamoda, Metallurgda bor Davron keyin o'ynayotirdi o'tgan yili bir 5-6 ta o'yin asos tarkibda ham chiqdi. U bolalar itak uje o'ynayapti normal. Qolganlari
o'sha chaqirganlari hammasi hozir bilmayapti nima qilish. Qayerda bu qaqibani jamoa bormi, qaqib borasan, nima bo'ladi? Men paket shetda biz endi ko'ramiz. Mani hammasiga aytdim. Oliligadan taklif bo'lsa, boshi boringlar. Kim bora olmasa, mana shu dubllarda boshi joyda qolayotgan bo'lsa, men uchun shetga chaqiraman, men sizlarga o'zim tayinlayman. Mana shunaqa. Demak, jamoani asosiy katta futbolchilar o'zining jamoalarida qolyapti. Qolgan o'sha dubldagi bolalar qolayotgan birinchi zaxirada qolib ketayotganda o'sha hali jamoasiga kattakan jamoaga chaqirilmayotgan shans berilmayotgan o'shalarda albatta jalb qilib batta tayinlayman. Kuchliroq qilaman ertaga agar kerak bo'lsa yana qaytib borasan. Oligadan taklif bo'lsa. Agar superligaga chiqadigan bo'lsanglar u superligaga chiqsang undan yaxshi. Bolalar yana ham tajriba bunday jamoalarga qarshilik menimcha o'sh uchun har tarafdan yaxshi bo'ladi. Bu katta voqea bo'ladi o'zbek futbolida. Mana vaqt ko'rsatadi. Menimcha eng asosiy nimasi, hozir kunda nimasi yaxshi, sharoit qilib bersam bolalar uchun yaxshi bo'ladi, impuls bo'ladi. Chunki hozir kakras o'sayotgan 17-18 biz hozir taktik tarafdan ham mana ovqatlanish biz ko'p muammo bu juda katta anaqa farmakologiya boshqa mana shu taraflardan biz hozir bularga 1-2 yilda yaxshi fundament qo'ysak, bolalar boshqacha o'sadi. Bularni yana ham kuchliroq qilamiz, chunki talantli bolalarimiz ko'p. Demak, hali kuzatish qiziq loyiha ekan baribir. Qaraymiz, mana ham endi tasavvur qilyapman, no, ya palibomu qanaqasi yaxshiroq bo'ladi bolalar uchun, shunga harakat qilaman. Mancha hatto faqat futbolimiz yutadi. Mayli, natija nima bo'ladi, qanaqa, no, futbolchilarimiz. Natija qo'yish menimcha noto'g'ri ekan, deb o'yladim hozir o'zimcha. Ya, endi muhim o'yin qurish. Ya, unaqa prem biz endi asosiy nima bu olimpiadaga chiqish. Natija shu. Olimpiadaga chiqish da, u natija. Uning uchun panadan chiqsa yaxshi, chiqmasa bizning vazifamiz qilaveramiz. Futbolchilarimizni tayyorlashimiz kerak har tarafdan. Undan tashqari zbornilarimiz bo'ladi, zbor bo'ladi. O'shinga zborni qilib turnirlarda ishtirok qilishimiz. Tayyorgarlik olib boriladi. Batta aytaman, qancha bizda raqobatdosh futbolchilarimiz ko'p bo'lsa, bundan men ham yutaman, mana komanda olimpiada ham, zbornimiz har tarafdan yutadi, jamoalar ham yutadi. Shu fikr mana niyatim ham, xohishim ham mana shu narsa. Demak, kelasi mavsumda Pro Liga ham juda tomoshabob bo'lar ekan, ularni ham kuzatib boramiz. Murabbiylar ham kuchli, jamoalar ham. Jamoalar yengilliklar. Olimpiya jamoasiga ham omad tilaymiz, terma jamoaga ham. Vaqtimiz biroz chegaralangan. O'tiramizda. Men qiziqdim, o'tgan yili Oqtepani o'yinlarini kuzatgan bo'lsam, hani turon chiqqan bo'lsa ham, boshqa kurashlar kechgan bo'lsa ham, yani futbol e'tibori bilan sal boshqacha bir narsa bo'lganligi uchun endi olimpik kuzatarkanmizda. Chunki mana Turonni Turon bilan Neftchi o'yinini saqladingiz-ku. Azart bo'ldi-da. Endi final edi. Final. Agar shunaqa yana ikkita jamoa bo'lsa edi, men o'zim o'ylovdim. Demak, Pro Ligani ham hakamlar qolmaydi-ku. Ya, no, u o'yin bo'lmadi, hatto nokaut bo'ldi. To'g'risi. Yo, mayli, o'sha narsa narsani sog'ingan-da, qulichlar, o'sha qarama qarshilikni, ana o'sha narsani sog'ingan. Hayajonni. Quruvchi paxtakor, bunyodkor paxtakor paytda kakras. Ya, yaxshi, menimcha Pro Liga ham aytaman, ambitsiya katta komanda. Endi ko'rish kerak Pro Liga. Buxoro ham, Neftchi ham, Sho'rt ham bor. Oliy ligani katta jamoalari borib qoldi hozir. Da. Viloyat kurash jamoalari. Kurash yaxshi bo'ladi. Va nomlar ham bor endi. Endi Pro Ligada katta nomlar ham bor. Omad tilaymiz. Omad tilaymiz. Qolgan mavzular keyingi sonimizga ham olib qo'yaramiz. Vaqtimiz chegaralangan. Xayr, sog' va salomat bo'ling.